Otam, bitta duo qiling. Duo qilaylik. Inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma a'izzal islam wal muslimin. Allohumma ansur man nasara din wa hazin man hazala din. Allohumma iftah baynana va bayna qawmina bil haqq va anta khayrul fatihin. Robbi yassir va la tu'assir va tamim bil khayr. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Rahmat katta, otam. Sizlarga ham rahmat, ishlaringizga Alloh baraka bersin. Qo'ying mikrofonni. Haqqa yetay desang, nafsing qiynalar. Tunlari bedor bo'l, shayton qiynalar. Ikkisini qilmasang, g'aflatda bo'lsang, bilib qo'y, qalbingda iymon qiynalar. O'tar vaqt qilichdir, umringni kesar. Xo'p, riyola amallar besamar ketar. Fursating borida ibodating qil, ko'z ochib yumguncha keksalik yetar. Bu mani she'r, o'zim yozgan she'rdan ikki qismi. Mashalloh. Alloh hammalaringni rozi bo'lsin. Mashalloh. Sog' bo'ling. Alloh. Otam, bitta bag'rimga yotsam maylimi Mayli, sizni? bemalol. Bemalol, bemalol. Omon bo'ling.